O'zbekistonda men ishonaman hali qancha-qancha biz endi ota-bobolarimiz rosa faxrlandi. Faxrlanish 100%imiz. O'zbekistonda masalan aholi xalqimiz nimada oldinda boshqa xalqlardan desam, mana texnologiyada orqada, masalan ilmda ko'p jihatda orqada qolyapmiz deb o'tgan safar suhbat qilganimizda qarasak fitnada oldinda ekanmiz-da. Hozir yoshlarga aytgan bo'lardim. Boshqa bir ahli ilmlarni yoki bir insonlarni yoki muvaffaqiyatga erishgan odamlarni muhokama qilib, g'ibat qilib, ularni ortidan gap, tani so'zlar otib o'tishimiz uchun bu umr o'ta qisqalik qiladi. Biz ota-bobolarimizni faxrlanishi 100% qoyillatdik. Endi biz bilan kimdir faxrlansin. Shu haqda bosh qotirishimiz kerak. O'zbekistonda men umid qilaman hali qancha-qancha dunyoni titratadigan buyuk zotlar chiqadi. Ham ahli ilmlar orasida, ham xohlasin tadbirkorlar orasida qancha-qancha ilm masalalari, chekmalar, Jeff Bezoslar yuribdi yoshlar orasida hali kashf qilinmagan. Ular kashf qilishimiz kerak. Biz bu yil niyat qildik yaqin do'stlarimiz bilan. Shu 2021-yil eng katta qilgan xizmatimiz ta'limga, ilmga homiylik qilishni trend darajasiga chiqaramiz dedik. O'shani qo'ldan kelguncha hozir loyihalar qilyapmiz va mana shu kim bizni agar eshitib turgan bo'lsa murojaat botimizga kuniga 1000dan ziyod xabar keladi. Aksariyati qiynalganlar, aksariyati yordam so'raganlar, aksariyati sharoiti bo'lmaganidan ertalabgacha ishlab charchab, qiynalib turgan yoshlar bor, lekin juda iqtidorli. O'shalarga homiylik qilishni boshlashimiz kerak. Zero bitta talib ilmga agar xurmoni ehson qilsang dedi. Agar ikkinchi odam bir Uhud tog'ichalik tillasini ehson qilsa, talib ilmga bergan o'sha xurmoni vazni mana Uhud tog'ini boshqa-boshqa odamlarga berilgandagi ehson bilan solishtirgan ancha balandroq bo'ladi. Ancha balandroq. Islom dinichalik har yer yuzida ilmga targ'ib qilgan, ilmni yoygan, ilmga rag'bat qilgan din bo'lmagan. Ilm shunday buyuk narsaki, payg'ambarimiz alayhisolamni bir ajoyib hadis bor. Ikki kuni bir xil o'tgan musulmonda xayr yo'q, masalan, bugungi kunimiz kechagidan, ertangi kunimiz bugungidan yaxshiroq bo'lishi kerak. Ulamolar sharh qilishgan ekan, qidirishgan ekan, payg'ambarimiz alayhisolam nimani nazarda tutdilar deb. Namozmikan deyishgan, hisoblab ko'rishgan. Bugun 2 rakat namoz o'qisa, ikkinchi kun ko'proq bo'lishi kerak, 4 rakat, keyin 6 rakat, keyin 8. Qarasa jismoniy ulgurmaydi. Ehsonmikan? Bugun 1000 so'm ehson qilsa, ertaga 2000. Keyin 3000, 4000, 5000, 100000, 1 million bu moddiyat yetmay qolar. Lekin unda deyishganda ilm deb javob berishgan. Sababi mana masalan bugun 5000 ta narsa shu paytgacha bilgan bo'lsangiz, bugun Alloh nasib qilsa bir 40 ta 50 ta qo'shimcha ilm hosil bo'lib, uyquga 5000 50 ta bilan yotasiz, kechagi holatingiz bilan bugungisi yuqori qarang. Ertaga yana 50 ta narsa qo'shsa 5100 ta narsani bildi bu inson deb uyquga yotasiz. O'sha bizga payg'ambarimiz alayhissalom o'zlari eng ko'p tavsiya qilgan narsa bu ilm. Har qanday holatda najotkor ilm bekorga o'qi deb Qur'on Karim nozil bo'lmadi. Biz juda ko'p hali qiladigan xizmatimiz, ishimiz ko'p. Ancha o'zi shunda ham orqada qolib ketdik. Mas'uliyat his qilishimiz kerak. Men ko'p savol beramanda, agar umringiz oxirgi kuni bo'lganda uyquga qancha vaqt sarflagan bo'lardingiz? Umringiz agar oxirgi kuni bo'lganda ovqatlanishga qancha vaqt sarflagan bo'lardingiz? Umringiz oxirgi kuni bo'lganda qarzlaringizga qancha e'tiborli bo'lardingiz? Ibodatga qancha e'tiborli bo'lardingiz? Yaqinlaringizga, ayniqsa ota-onangizga yaxshi ko'raman deb aytarmidingiz? Bu savolni o'zi har kuni ertalab berish kerak, chunki bir kuni aniq bilaman umrimiz oxir bo'ladi o'sha kun. Unda kech bo'lib qolmaslik uchun hammaga tilardim. Eng faol hayotni yashashlarini sababi uyqu o'limni ukasi deydi. Shundoq ham ko'p uxlayapmiz. Ko'p yuqorida gaplar bo'ldi. Alloh hammamizga amal qilish nasib qilsin. Avvalo o'zimizga nasihat qilamiz, keyin qolganlarga tavsiya qilamiz. Kattalar rahmat.